Alaykum, Xunaman TV a'zolari, YouTube tomoshabinlari, azizlar. Nasib bo'lsa, 2-aprelga ertaga, bugun 1-aprel. Ertaga обои ni boshlaymiz. Bugun o'sha xonalarimizni tugatib, kraskalarni qilib bo'ldik. Navbat shunga keldi. Juda ham uzun bu. 11:50ga 4 metrlik xonamiz. Mehmonxona bu, judayam bahaybat katta. 100 kvadratli mana shu обои qilamiz ertaga, nasib bo'lsa. Обои larimiz kelgan. O'sha bir необычный обои desa ham bo'ladi, gulli. Guli ko'zga сразу tashlanmaydi. 3D o'sha обои ga o'xshab ketadi, judayam yaxshi. Sifat super, мощь oldik. Nasib bo'lsa, ertaga boshlaymiz buni. Narigi xonalarni ham qisqacha ko'rsatib o'tib ketaman hozir. MDFimizda bir 2 yillar bo'lgan, ustalarimiz qilib ketishgan. 180dan o'sha 500 minggacha variant bor. 370, 400 atrofida bo'ladi mana shu variantimiz. Qashqadaryoga, viloyatga bo'ladigan bo'lsa, 30 000 metr kvadrat qo'shiladi. Sababi o'sha ustalarimiz o'zlari olib borishadi o'sha texnika bilan, o'sha hisobga shunday narxlanadi. Azizlar, bizda потолок обои xizmati bor, murojaat qilaverasizlar. Buni 2024-yil yoz oylarida taxlab ketganmiz, 400 kvadratga yaqin обои hamma xonalarimiz. To'qqizta xona ishlayapmiz hozir. Освежить rang bo'ladigan xonalarimiz alohida, o'sha обои bo'ladigan xonalarimiz alohida bo'lyapti. Ish jarayonlarimiz davom etyapti. Подоконник larni qo'yib, как положено hammasini qilib berganmiz o'zimiz. Faqat потолок малярка xizmati bor bizada. Pol, eshik qurish boshqa usta qiladi, azizlar. Biza faqat малярка, потолок qilib beramiz. Murojaat qilaverasizlar, vaqtga qarab, nasib bo'lsa, заказ olib qilib beramiz. Topganlaringizga Alloh baraka bersin, sog' bo'linglar, kuzatib boringlar. Narigi xonalarni ham ko'rsatib o'taman. Bu darvoza xonamiz 13 metrga 5lik, 13,5, adashmasam, 13,5ga 5lik, 3,5lar bor, balandligi ham juda yam katta. Bu pastki qismlar kafel bo'ladi, брусчатка va tepasi hozircha noma'lum, rang yoki o'sha travertin deyishadi, rang ham bo'lishi mumkin. Hovli juda katta, shu travertin qilamiz deyishyapti, qo'shib qilib yuborish ham mumkin. Shunaqa variant bor. Hozir xonalarimizni ko'rsataman. Ana bu atachenta bo'lgan xonamiz, uzr, натяжной bo'lgan xonamiz обои bo'ladi yaqin kunda. Bu xonamiz обои bo'ldi, bir слой kraska qildik. Hozir темно bo'ldi, qorong'ilashyapti havo. Kech bo'lib qolyapti. Mana bu xonamiz ham bo'ldi, nasib bo'lsa, va polini bir слой qildik. Hali ishlarimiz bor, to'liq обзор ni ko'rsataman yana. Hozir qisqacha qilib o'tib ketay, aytib o'tib ketaman. Niyat qilganlar o'sha yerda layk bosib, obuna bo'lib qo'yinglar, sababi biz ko'p obuna bo'l, obuna bo'l deb aytamiz, sababi o'sha boshqalar ko'radi yo foydalanasiz. Masalan, narx navosini bilib borasiz, qurilish qilmoqchi bo'lsangiz. Qanaqa mahsulot ishlatildi, nima bo'ldi, hammasini aytib boraveramiz sizlar uchun. Hammaga rahmat, sog' bo'linglar. Qisqacha bo'ldi. Topganlaringizga Alloh baraka bersin.